Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, yangi bo'lsalaringiz albatta like tugmasini bosib qoldiringlar va obuna bo'lib va kommentariyada men o'zimni hayotimni motivatsiyama ko'pchilik yozdi, men oxiri mana video qilyapman, chunki 27 ming obunachimiz bor. Ko'pchilik yozdi, men aytdim, men hali bu darajaga yetmaganman, motivatsiya darajasiga yetmaganman. Men qanday shu faoliyatga kirib kelgansiz deb ko'p savol berishdi menga. Men sizlarga oddiy qilib tushuntirib beraman. Motivatsiya videomizni boshlashdan oldin qisqacha reklama. Rasrochka so'raganlar uchun любой xohlagan kvadratda, xohlagan etajda bor. Adres Samarqand shahar Pavarotda bor. 2 yillik rasrochka ko'rishingiz mumkin. Mana narxi. Agar polni ma'lumotga ega bo'laman desangiz, albatta kommentariyada nomer bor, Telegram, WhatsApp, любой saytimiz, social setimiz bor, xullas, bog'lanishingiz mumkin. Mana bu fasadi. Fasadini ham mana ko'rdingiz. Endi men qanday hayotimni qay prosta aytib berishim mumkin? Xullas, shu boy xonadonda katta bo'lmaganmiz. Shu o'rtachi hol, nima deydi? O'rta hol oilada katta bo'lganmiz. Malyar bo'lganman, usta bo'lganman. Ustachilik, santexnika, ustachilik, gipsokardon, aboy, xullas, bu ish qilardik. Daklucha berardik. Daklucha degani kalitagacha berardim. O'zim remont qilib, o'sha paytda ham har birta ishni men tanlaganimda eng zo'ri men bo'lishga harakat qilganman. Shuning akvarium ham yasaganman, baliqlarga. Men ko'p sohada ishlaganman. Hamma ishni ishlab ko'rganmiz. Shaxsan men o'zim hamma ishni ishlab ko'rganman. Keyin qiziqish paydo bo'ldi menda institutga kirish. Institutga kirishga qiziqdim, juda ham qiziqdim, chunki men aytdim, ota-onam sochi Rossiyada ishladi, meni katta qilishdi. Ya'niki meni bobom buvim katta qilgan. Tarbiya berib katta qilishgan meni. Rossiyada sochi ota-onam ishlab, shu farzandim kamberkamni ko'z katta bo'lsin deb men ishonchlarni oqlash masalasida nima deydi, oqlashda institutga topshiraman dedim. Institutga topshiraman, ota-onamni xudo xolasa institut tamomlayman, ota-onamni chaqiraman, ishga kiraman, hammasi zo'r bo'ladi deganmanda. Ota-onam musofirchilik ko'rmaydi, musofirchilik ko'radi, borib musofirchilik dam olib keladi degan maqsad qilganman o'zimga. Xullas, jo'ram bilan kelishgan holda institutga dokument topshirdik. U men endi oddiy usta, bola, malyar. Endi malyarlarim prostoy bo'lmaydi baribir. Endi hay topshirdik ikkalamiz jo'ram bilan, u dadasi normal joyda ishlardi, chunki puli ham ko'p edi ularni. O'zlari tushundingizlar nima deyotganimni. Topshirdik institutga. Necha yillar oldi, ancha bo'ldi bu gapga. Topshirdik institutga. Men shu soha qiziqish katta bo'lganligi uchun men qiziqib topshirganmanda. Ko'p institutga boraman, misol uchun so'raymanda. Institut tamomlasangiz kim bo'lasiz deb bilmayman, biror nima bo'lar deb qoladi-da. Hamma ko'pchilik 99% odam shu gapni aytadi. Bilmayman, diplom kerak bo'lar, ana shunaqa yo pensiyaga kerak bo'lar deydi-da. Jo'ram shunaqa. Unga farqi yo'q, u lijbi kirsin, diplom olsa bo'ldi. Unga farqi yo'q, u qanday sohada kirishi, qaysi ishga kirishi u aniq emas. Misol uchun men o'sha immini o'sha narsaga qiziqib, men topshirganman dokumentatsiyaga. Dokumentatsiyani topshirdim. Ekzamen berdik, men kira olmadim, chunki men tanishim ham yo'q edi, pulim ham yo'q edi. To'g'risi, men 100-200 dollar bilan hech kim institutga olib kirib qo'ymaydi baribir, bilasizlar. Topshirdik, xullas jo'ramga chiqdi, xursand. Men aytdim, sen xursand bo'lma. Sen xursand bo'lma. Nimaga jo'ra dedi. Institutga kirding, uji tugatding, sen zo'r bo'lding degani emas dedim o'sha payt. Men chin ko'ngildan aytganman o'sha payt. Shuni o'zimga o'zim keyin savol berdim. Men ham ko'rdim internet orqali kira olmagan ekanman. Borish foydasi yo'q. Xursand bo'ldim kirmaganimga institutga. Institutga xursand bo'ldim kirmaganimga, chunki men bir odam emas, ikkita odam o'sha payt bizga dokument topshirayotganimizda, ya'ni tanishlarimiz aytdiki, endi buni otasi nima, u baribir kiradi institutga, sen o'qib nima qilasan, shu kasbing bilan ishlab yuraver deyishganda menga. Keyin men aytdim, yo'q, men zo'r bo'lishim kerak, maqsadim katta, men kerak bo'lsa buni otasidan zo'r bo'lishim kerak deganmanda o'sha paytlar. Institutga kirmadim, xursand bo'ldim, xursandchiligimni yuvdim jo'ralarim bilan. O'sha payt aytdimki, sanga 4 yil vaqt dedim jo'ramga. 4 yilda ko'ramiz, qani kim qaysi sohani tanlaydi dedim. Diplomsiz qani qaysi sohaga kirish mumkin? Ana shu miyam savol miyamni ochdi. O'sha payt uyga tushkunlikka tushdim, baribir ozgina uyda o'tirdim.
iş aniq iş bir ustachilik ham nima deysam ekan o'sha payt men o'ylagan narsalarim veshni emas ustachilik ham baribir ertaga odam baribir qariydi qarigandan keyin u boqishi qiyin ustachilik u aniq da men bilaman chunki mening dadamni o'zi usta katta usta bo'lgan xullas o'tirdim ko'p jo'ralarim ham aytib biron ishni tanla qatiya ber shu nimadir qil Koreyaga bormoqchi ham bo'lganman Amerikaga borishni ham harakat qilganman hamma narsaga harakat qilganman yo'q dedim men yaxshi ish tanlashim kerak xalqqa foydasi tegishi kerak xalqqa qandaydir yordamim tegishi kerak degan savol keldi menga savol tug'ildi odam o'tirsa o'tirib qoladi shuning uchun o'tira to'xtadim YouTube'ga qarab qoldim Dale Carnegie degan kitob bor ekan bol sotib olib keldim mana men sizlarga ham tavsiya qilaman Dale Carnegie kitobi bu yerda polni qanaqa boy bo'lish odamlarni qanday muomala qilish bu yerda aytilmagan diplomni olda boy bo'lib ketasan institutga kirsang zo'r bo'lasan deyilmagan to'g'risida men maktabga jismoniy tarbiya bilan rasmga zo'r bo'lardim jismoniy tarbiya rasmga 5 bilan o'qiganman jismoniy tarbiya rasmga 5 bilan serioz aytmayman qaysi fan yo'q boshqa fanga zo'r o'qimaganman ko'pchilik biladi man to'g'risi matematikada ham 0 man misol uchunda lekin o'zimga o'zim savol berdimki Shahriyor dedim diplomni ham odam yaratganku diplom nima u oddiy qog'ozku dedim to'g'risida oddiy qog'oz u narsa odamlar umrini shu narsaga beryaptida men aytaverib beryapman diplomga odamlar tovbe bo'lib qoldi shu diplom yo'q bo'lsa bo'ldi u odam ma hisobiga kirdida shu odamlar miyasiga shu narsani maktabga qo'yib kelishdi men aytmoqchiman farzandlaringizni ITga o'rgatinglar IT institutga olib kiraman u qilaman bu qilaman gapni qo'ying o'zini maqsadini so'rang ITga o'rgating kichkinaligidan kerak bo'lsa internetni yaxshiroq o'rgating internet degani yomon emas yomon narsani yaxshi tomoni juda ko'p yaxshi tomoni juda ko'p tomoni yomon tomoni ham bor biz men aytganim diplom deymiz men shunaqa bolalarni bilaman kerak emas ularga diplom shu xullas jo'ram tugatdi tugatdi debman o'zimni gapimni aytay xullas endi sal pal esimga kelyapti kelmayapti bir xillari kechirasizlar faqat aziz do'stlar kimga qiziq bo'lsa albatta shu o'tirdim jo'ram institutga kirdi u o'qishga boryapman u ha mayli dedi mayli san o'qishga boraver man izlanaman dedim izlagan izlanadigan odam borku polibom yo'lini topadida keyin o'qishga bordi o'qildim uyga o'tirdim Dale Carnegie kitobini ko'proq juda ko'p o'qidim Dale Carnegie keyin Bill Gates hayotini institutdan qanday haydalgan misol uchun Jack Ma ko'p voqealarni ko'rdim o'qidim xullas kitoblarini kitob o'qish kerak emas mana bunaqa narsalar o'qish kerak kitob mana shu kitob mana do'stlar topish o'zgalarda xush taassurot qoldirish bu yerda juda ko'p narsa muvaffaqiyat qozonish sirlari mana shu narsalarni ko'proq o'qish kerak o'qidim keyin to'xtadim dedim YouTube'ga kanal ochaymi dedim YouTube'ga kanal ochaymi dedim shu uy именно shu mana shu soha yaxshi ko'radigan sohamni uy sotishni boshlashim kerak endi hamma ishimni juman tayinlaganman ustachilik hammasini tashlaganman endi pul kerak yo'l keragi uga bunga baribir pul kerak bo'ladi pulsiz bo'lmaydi YouTube'ga kanal ochdim birma bir onlayn qidirdim odamlarni nomerlarini kim uyini sotyapti uyiga piyoda borardim mandagi piyoda yuradigan odam bo'lsa boy bo'lib ketardi davni o'zi piyoda yurib pul beryaptiku piyoda borardim har bitta xonadonda piyoda borib o'zim syomka qilib kelardim shu asta ko'tarilishni boshladim uy sotishda nima desam ekan Allohdan so'rasa inson Allohimizdan so'rasa inson albatta shu maqsadiga yetishar ekan inson ko'p emas ozgina harakat qilish kerak juda ko'p emas ozgina shu maqsad katta bo'lishi kerak ozgina harakat Allohdan so'rash kerak Alloh xullas men bordim ikkita uchta syomka bo'ldi to'rtinchisiga ko'chaga bir odam bilan tanishdim u odam nima desam ekan Samarqandda uy sotish bo'yicha nima desam ekan reytingi juda baland odam ekan tanishib qoldik ikkalamiz aytdi ukajon YouTube aytyapmanku men uy joy chiqarganimda birontasi chiqarmagan Samarqandda misol uchun Shahriyor isming nima Shahriyor aka ismingiz nima shu tanishganmiz shu 4-5 yil oldin
bir işlerle gideyken birden taklif verdi bence. Ben ki hayran oldum. Ne için bu adam bence birden taklif verdi? Degen savol tuğuldu bence. Kim bunu öyledim. Allah'ım dedim, koy bunu tarafından bence ber. İşlerimiz örgüp gitsin dedim. Demek dedim, ben özüm gözüm tahmin kıldım da. Demek dedim, Allah'ım yuborgan bu insandı bence. Hiç neresi bir sebep bulmaydı. Allah'ım bir sebep kıladı her bir narsana. Dedim. O adamla tanıştım, hop dedim. Ertesi günü bordum, bu adamla uyularını yok yakıldım, uyu boşladı. Rinketi uyu satıldı, keyin kata kata davralanmadıydı, straighterlarla tanıştık. O adam orkali straighterlarla tanıştım, ben desem ki bu bozorga kırıp geldim ben. Şu adam orkali çıktık, YouTube'a joyladık bana 700'te videomu sonucu şu adam orkali böldü hamasi. O adamdan minnet durman doğrusu. Avval Allah'tan minnet durman. Bandasından bas. Şu işler yürüyüşüp gitti, zörbüp gitti. Kudoga şükür, Allah'a şükür, elhamdülillah. Sol şu cürem tügetti. Biz bir vaxta boşladık. Hani doğalası bu teoriyle kim bölüş gerek? Ben diplomsız teoriyle kim bölüşüm gerek deyken özümü savol ve maksat koydum. Çünkü ben doğrusunu ayıttım ama farzandarım şu IT'ni örgense böldü bence. Bence institut diplomu şartmaz farzandarım diye. Biznesini örgenişim gerek, biznes kitaplarını okutuşum gerek. Ya, bu institutu okudu, adabiyo tarihini zor biledi, matematika zor biledi, bu boy biledi, zor bir kitap degenemez. Bu da zamanki alam kıyanın, benim için alam bile bazı vakit yapıramam. Çünkü ben özüm koklayan sohkamda kırılmadım. İnstitutga, lekin özüm xohlagan işini diplomsiz amalla yapman. Diplomdan ham ortağını qila yapman. Çünkü benim boşumda xo'jayinim yok. Ertalab so'z 8'de kelesem, ben şu işini qilasan degan odamım yok man. Şunu aytmoqchi man. Biz tugatdik, hammasi zo'r bo'ldi, jo'ram ish qidirishni boshladim. Men o'sha payt uje ishim bor mani, hamma ishim yaxshi. Xudoga shukr, uje tanilishni boshlayapman. Mana o'sha payt 10 ming odam bo'lsa agar, o'sha jo'ram tugatgan paytda 10 ming odam meni taniydi YouTube'da. Aytdim, jo'ram shu YouTube deb kuldi, ko'p jo'ralarim ham kuldi. YouTube'ga chiqyapsan, o'qilyapsan, o'qilyapsan. Men aytib, YouTube'ga chiqib kimni yomonlayapman dedim. Men xalqqa foydali narsa, bir tinlik foydasi yo'q bu ishning dedim. Hay dedim. Maşınlığa tanqid bo'lsa agar yaxshi ekan. Maşınlığa tanqid bo'lsa agar odam o'sa veradi, zo'r bo'lib ketadi-da. Endi to'g'ri qabul qilsa tanqidni. Keyin aytdim, bo'ldi. Sizlar nima desalaringiz shu. Ustachilikni qilsang bo'lmaydimi deganlar ham bo'ldi. Bir tinga olmadim o'shalarning gaplarini. Shaxsan jo'ralarini ham kim menga gapirgan, bir tinga olmaganman shu. Aha deganman bo'ldi. Maqsadim hayotni davom ettiraverganman. Bir narsani bor-ku, maqsad qilib 1000 marta qilaveringda. Şu narsa albatta amalga oshadi. Çünkü mende bo'lgan şu narsa. Albatta birinchi navbatda Allohdan so'rash kerak, keyin qilish kerak. Hammasi zo'r bo'lib ketadi. U tugatdi jo'ram, eng qizig'i tugatdi. Ish qidirdi, ishga kirdi, ishladi. Ishladi, emas, birovning qo'lida ishladi. Oylikda ishladi, oylik to'lik yemadi. Boshqa ishga bordi, ya'ni. Ishdan ketdi xullas. 7 oy ishlab ishdan ketdi. Bir kun uyga keldi. Jo'ra dedi, mash joyiga ishga kirgiza olasanmi meni dedi. O'qigan jo'ram o'sha birga institutga dokument topshirganmiz. U diplomli, misol uchun diplomsiz. Aytdi jo'rajon, shu iloji bormi shu narsani dedi. Men aytdim, albatta iloji bor. Qo'limdan kelgancha yordam beraman jo'ra. Bo'ldi, bordik, ishga qo'ydik, ishladi. Ishi yaxshi bo'lib ketdi u ham, misol uchun meni ham ishim yaxshi bo'lib ketdi. Xullas shu YouTube'da tanildim. Endi jabim tanilib ketmadim. 27 ming obunachimiz bo'lsa, YouTube'dan salt kam tun pul keladigan bo'ldi. O'zimni eplaydigan bo'ldim. Yo'q, piyoda yurmaydigan bo'ldim. Allohim birma-bir yetkazar ekanda, shu qaysidir insonni Allohim sizga yetkazar ekanki, shu insonni sani planing, xullas sani missiyang, mana shu odamni ko'tarishing kerak. Degan gaplar bo'ladi-da bu yerda. Chunki besabab bo'lmaydi hech narsa. Men aytganim maqsad qo'yinglar, juda katta maqsad qo'ying, kichkina maqsad qo'ymanglar, juda katta maqsad qo'yinglar. Diplom oldim, zo'r bo'ldim, diplom menga u qildi, bu qildi. Men oddiy misol qilaman, bitta jo'ram tatuni tugatdi, Toshkent axborot texnologiyasini shuni tugatib, xodoxona ochdi ikkita.
Xodo xona ya bankrot bo'ldi, men o'z yurib ustachilikni to'g'risida. Men yomonlamayman, prosta men misol qilib aytayapmanki, farzandlaringizni IT'ga o'rgatinglar, IT'ga o'rgatinglar. Iltimos, internetda pul ko'p. IT'ni o'rgatinglar. Bunaqa ana nimalarga borishadi-ku, nima deydi? Qo'shimcha darsmi, nima deydi? U bekor narsa, men uchun bekor narsa. To'g'risida aytini o'rgatinglar, hammasi zo'r bo'lib ketadi. Yomon jo'ralarga qo'shilmaydi, yomon odamlarga qo'shilmaydi aytini o'rgangan odamlar. Ular uyiga o'tirib pul ishlashni harakat qiladi. Uyiga o'tirib nimadir qilib pul ishlashi kerak. Shu, misol uchun Wi-Fi dan, misol uchun qanday foydalanish kerak. Albatta to'g'ri ma'noda. Va shu mana ko'p endi ko'p SM kelyapti, kelmayapti. Xullas shu harakat qilish kerak bu hayotda. Juda katta harakat, juda ham tempni katta qilish kerak. Ha, u bo'lmaydi, u bo'la olmaydi. Misol uchun mana bir maqol bor, men aytaman. Maqol deyishadimi, xullas. Sen misol uchun choyxonaga bording. 4 kishi bo'lib bording. 3 kishi ichdi. Sen o'ylama. 4-chi alkash sensan deyishadi. Bu degani shunaqa do'stlar bilan og'ayni bo'lish kerak, shunaqa jo'ralarni ko'paytirish kerakki, maqsadli insonlar. Aytganim, siz ichmaysiz, lekin 3 kishi, 4 kishi bo'lib bordingizlar, 4 kishi bo'lib bordingizlar, uchalasi ichadi, siz ichmaysiz, lekin baribir siz ham ichadiganga kirasiz odamlar nazarida. Shuning uchun havasli inson bo'laman desangiz, albatta maqsadli insonlar bilan ko'rishinglar. Maqsadli insonlarni qidiringlar. Juda ham to'g'ri kelasizlar. Maqsadli insonlar bilan misol uchun juda ham zo'r odam gaplashadi. Chem yaqin o'rtoqlariga qaraganda maqsadli insonlar bilan u boshqa narsa. Maqsadli insonlar bilan proyekt bo'ladi. Katta-katta kontraktlar bo'ladi. Men yana aytaman, zo'r bo'lish uchun imminni diplom shart emas. Yana bir bor ta'kidlab o'taman. Diplom. Yesa, men shunaqa ko'raman. Shu kitobni mana shunaqa ochkini qo'yib odamlar tavba qildim. U sal ko'zlaringizni asraylar deyman-da, o'sha kitobni ham odam yozgan-ku. To'g'risida, mana shu Del Carnegie shu kitobni mana shu odam yozgan-da. Mana shu narsani, bu nima? Shuni o'qisa boy bo'lasan degan joyi bor, to'g'ri. O'zingizda bo'lmasa foydasi nima u diplomni? Shu mana shu kitobni misol uchun 1000 o'qidi, foydasi yo'q. Foydasi nima buni o'qishni bilmasam? Hayotni o'zi kitob demoqchiman. Shu diplomni ham, pasportni ham, boshqasini ham inson yaratgan, inson. Hamma narsani inson yaratgan. Siz ham diplom yaratishingiz mumkin, boshqachasi. Qarang, diplomni ham ikkita toifasi bor, adashmayotgan bo'lsam. Zangori bilan qizilda. To'g'rimi yo attestatmi? Shunaqada Zangori bilan qizil, mana ikkita. Avval zangori chiqqan, keyin qizil chiqqan. Menimcha yo'q qizil, keyin zangori chiqqan. Endi ikki tabaqa bo'lganda, shuni ham odamlar yaratgan-ku, birdan ikkalasi chiqmagan. Yo'q bunisi chiqqan. Xullas, men aytmoqchiman, harakat qilinglar, maqsad. Mana o'zi ko'pchilikka o'ylaymanki, yordamim tegyapti, uy sotib olishga, uy sotib berishga. Albatta, men ortimizdan kim olgan bo'lsa kommentariyaga yozsin. Qo'limdan kelgancha albatta yordam berganman. Foiz masalasida unaqa bizda foiz degan narsa yo'q. Shaxsan menda yo'q foiz. Men chunki agentlik emasman, yana aytaman. Agentlik bo'lsa qay foiz u tabiiy xovlar institutga o'qigan ular foiz olmasa bilmaydi. Chunki o'qigan pullarni chiqarib olish kerak-ku. Shuncha aytayapman. Hayotga maqsad qo'yinglar, izlanish qilinglar, bir nimani yaratishga harakat qilinglar. Bir nimanidir yaratish kerak. Nimanidir. O'zi juda oson bo'ladi, yaratuvchilik juda ham oson bo'ldi. To'g'risi, men misol uchun 3D bir nimalar chiqqan. O'shalarga harakat qilinglar, nima u, qanday bu narsani yasasa bo'ladi-da, xullas. Oddiy emas, ruchkani qanday yaratishni bilinglar, mana o'sha ruchka misol qanday yaratilyapti. Oddiy maslaga, oddiy biznesni aytaman. Eng kerakli. Tualetni bumaga chiqaringlar. To'g'risida, bu uyatli narsa emas. Tualetni bumaga chiqaringlar. Juda ko'p sotiladigan narsa. Unga ko'p narsa kerak emas-da, makulatura kerak bo'ldi, bitta stanok uyingizga bo'lsa bo'ldi, u imini ofis ochib bir nimalar qilish shart emas. Joyiga to'lin bo'lmaga ochib biznes qilsa bo'ladi. Uyatli narsa emas, chunki sotib olamiz, hammasi hammaga kerakli narsa-da, u to'g'risi.
Üyeli şartmaz. Hareket kılış gerek. Ve diplom, diplom. Ki adamla ki karab yaşamayınlar. Ha, o boyayken, misal ki o motion sota degen adam, bana motion sota mı, onge yokuşa boy böleme. O bekor gibi. Bu narsa ki, kımayınlar ona kanatsı. Özleriz ki, özleriz hareket kılınlar. İzleniş kılınlar, tavakkal kılınlar. Samimden tavakkal Allah'ım. Ya, aval Allah'ımdan söyleyinler ki, hırkmasın iş kılınlar. Kalıptan Allah bilan gaplashing, albatta beradi. Albatta beradi. Serioz ne aytayapman? Ko'pchilik bu sirlarni bilmaydi. Prosta yengil qo'ying o'zingizni, men boyman deng. Ertalab turing, men boymandan zo'ri yo'q. Tushyapsizmi? Mani jo'raingizga aytmay, o'zingizga ayt. Men boyman, men eng zo'ri manman. Tushyapsizmi? Siz jo'ralaringizga ko'z-ko'z qilish, mashina olib ko'z-ko'z qilaman, uy joy solaman jo'ralarim uchun yoki qarindoshlar uchun kerak emas bunaqa narsalar. Keraksiz narsalar, ishoninglar. Ishoninglar keraksiz narsa. Men misol uchun shunaqa odamlar bilan salom alaykum qilaman. Shahar ichida misol Shahriyorda hurmat izzatim joyida men ham juda ham hurmat qilaman ularni misol uchun shaharda. Jo'ralarim bilmaydiki men o'shalar bilan salom alaykum qilishim. Chunki nima u, nimaga ko'z-ko'z qilishim kerak? Nima foyda? U ham banda, men ham banda, bu ham banda. Hamma banda, men uchun bir xil. U ming oligarx bo'lmaydimi? Men uchun bir xil. Mana shu xarakterim juda ham yutib kelganman mana shu xarakterda. To'g'risida, a jo'ramaydi dunga chiroyli muomala qilish kerak, u mamma qilmamdi. Tupurdim shunaqa bo'lsa degan. To'g'risida yuziga aytaman kerak bo'lsa. Mana men degan bo'yim oligarx bo'lmaydimi menga? Misol uchun. Uchun o'zingizni uriviningizni ushlang. Uriving. Uriving deganda bu jo'ralar bilan borib, choyxonada o'tirib, aroq ichish degani emas. Uriving degani do'stlar, yaxshi do'stlar o'rtishga harakat qilinglar. Yaxshi do'stlar. Birinchi navbatda hamma narsaga do'stlar bog'liq. Men yana aytaman, do'stlar bog'liq. Любой narsaga siz qanday do'stlar bilan yursangiz, o'sha narsa yuqadi odamga. Sinab ko'ringlar, yuqadi. Chunki men sinab ko'rganman. Misol uchun mana birikta tanishlarim bor. O'ziga to'q bo'lardi. Kuniga 2000-3000 dollar topadigan bo'lardi ular kuniga. Lekin ishoninglar, choyxona ko'rmagan bo'lar. Ketmaydi kerak bu choyxonaga. Borsa ham ichmaydi-da. Harom yo'lga bormaydigan odamlar. Faqat Allohimdan so'raydi. Ishoninglar, shunaqa odamlar bor. Yoki uni jo'rasi ham shunaqa. Onun kurugi bor, özünün kurugi bor. O kurug şunaqa narsa ki, havasli kurugda, odamlar shunaqa qaraganda chetdan uje biladi kimligini ularni. Özünün tutishi, kiyinishi, hamma taraflama e'tibor beradi-ku odam. O deydi. Haqiqatan boy ekan deydi. Özüge juda to'q inson ekan deydi. Sraz uje bilinadi. U ko'z-ko'z qilmayapti lekin. U shunaqa narsa qilganki image. Imijini qilgan, akkuratni chotki salitni bo'lib yuribdi. Ko'z-ko'z, mana bir jo'ram bor. Gentra oldimi, Pentra. U Gentra men uchun oddiy Lacetti to'g'risida. Oddiy Lacetti 5000 dollarlik mashina 16000 ga oldim deb katta ketyapti. U nima desam ekan, u nima mashina qimmat bo'lganini aytaman. Ukraina sabab bo'lgan shu davrlar eksport qilmaysan deganda, bizani brend bilan qilmaysan deganda, shuning uchun Ramon bo'lib, bir nimalar qilib, ismini boshqa qilib sotishdi xullas zavod. Shu oddiy Lacetti narsani 16000 dollarga odamlar olyapti. Nimaga? Endi men uchun 1 tiyinlik mashina. To'g'risi. U Gentra'ni puliga ishoninglar, ishoninglar. Bitta Malibu beradi va bitta Spark beradi. Qaysi biri? Hamma komfortda yashash kerak. Gentra bilan vid beraman deb menga aytuvdi-da. Hatto bu mashinani akasi olib bergan misol uchun-da, mayli kim olib bergan bo'lsa ham. Ikki mashina bilan vid berish qiyin. Vid degani maqtanish. Eng shuning uchun ish yurishmaydi u jo'ramni. Maqtanish, maqtanish, maqtanish. Maqtanishda ish yurishmaydi. Kimdir maqtansa, mana shu mashinam bor, u bor, u bor. Ish yurishmagan insonlar o'shalar. Yana kim maqsadki yo'q o'sha. Mana o'sha jo'ram institutni tamomlab keldi u ham. Hamma jo'ram tamomlab keldi. Birma-bir sanab beraman. Bitta jo'ram Samgumini nimalarni tamomladi. Shuni tamomlab zapchas bozorida magazin ochdi. O'zining sohasida ishlagani yo'q. Yana bitta jo'ram o'qidi, tugatdi, Toshkent axborot texnologiya xodxona ochdi, u bankrot bo'lib ketdi, o'zi ustachilik qilyapti.
brinketin yana bitta jo'ram tugatdi. O'z danli moment, nima desam ekan, ishsizda xullas. Yevropaga ketmoqchi. Oilasini olib. Shuning uchun maqsadli bo'linglar. Shuna qilinglarki pulni o'zi kelsin. Men shunaqa deb o'ylayman. Men endi ko'pchilik yozishi mumkin, nima unaqa bunaqa deb. Men prosta o'z fikrimni o'sha boshimdan o'tganlarni men sizlarga tushuntirib berdim deb o'ylayman. Mojib tushuntirib bera olmadim kimgadir qanday. IT'ga beringlar farzandlaringizni. O'zingiz ham IT'ga qiziqing iltimos. Juda ham bo'yib ketasiz. U pul 100 dollar kichkina ko'rinadi IT'ni o'rgangan odamga. 100 dollar kichkina ko'rinadi, juda kichkina narsa ko'rinadi. To'g'risini aytaman. Instagram kichkina pul bu. Hozirgi zamonda to'g'risida TikTok juda kichkina pul. Shuna maydalaysiz, bozorga kirasiz, yo'q-ku u pul. Joyga yo'q bo'lib ketadi. Keyin aytamiz, baraka yo'q. Barakasi yo'q. Baraka bo'ladi. Albatta hisob-kitobni tochini olib boring, bir kunda nechta xarajat qilyapsiz va kamaytirish kerak yoki yoki mana shunaqa olib borish kerak. Xarajat, uydagi xarajatlarni. Shu siqilmanglar bilamiz. Allohim shuni ayting, Allohim qachon bersang olaman. Mukofotingni denglar bo'ldi. Allohim shunaqa yetkazadi. O'zi shu yot, yotsangiz, uxlab qolsangiz ham, masalan, 2-3 oylab yotsangiz ham Allohim yetkazadi sizga. Bu imina chiqib, o'zini jon Jabborga berish kerak emas. Pul uchun. Yotsin, o'zi keladi kerak bo'lsa. Men aytgan narsalar qilib, IT'ni o'rganib, internetda izlanish, nima bo'lsa imkoniyat ko'p internet. Shu gumurlatinglar. Men kamdoz YouTube'da 4 ta kanalim bor. Allohga shukr, rizqimga yarasha. 4 ta kanalim bor. YouTube'ni o'zida. Va undan tashqari ishlarim bor o'zimga yarasha. Bitta maqsad qildik. Hali bu bitta zinaga chiqdim men hali. Bitta zinaga, men o'zim planimda bitta zinaga chiqdim. Kamida 10-15 ta zinaga chiqishim kerak. Kamida. Xudo xohlasa nasib inshaalloh. Chunki yaxshi do'stlar o'tishga harakat qilinglar. Endi tushuntira oldimmi, yo'qmi, endi bilmadim. Like bosinglar, albatta kommentariyaga obuna bo'ling, kommentariyaga o'z fikringizni albatta qoldiring. Shu harakat doimo harakatda bo'ling. Shu sen zo'r bo'lmaysan deganlar albatta o'sha odam zo'r bo'ladi. O'sha inson ham agar harakat qilsa agar. Eng katta motivatsiya bor-ku, men yana aytaman, hamma menga aytsin, zo'r bo'lmaysan desin menga. Men 2 barobar zo'r bo'lib ketaman. U 3 barobar zo'r bo'lmaysan desa, men 10 barobar zo'r bo'lishim kerak. Shu isbotlashim kerak. U borib aytishim shart emas, men mana ishni qilyapman deb. Prosta qiling, o'zi bilinadi, Allohim bildiradi o'zi hammaga nima ish qilayotganingiz. Ha, nima edi, kim edi o'zi? Mana shunaqa bo'lib ketdi degan gap bo'lib ketadi. Shuning uchun ishlasangiz ham gap, ishlamasangiz ham gap, boy bo'lsangiz ham gap, boy bo'lmasangiz ham gap, gadoy bo'lsangiz ham gap, hammasida gap bizda. Shuning uchun o'sish bo'lmaydi. Shuning uchun gapga e'tibor bermang. Gap odamni o'ldiradi, shuning uchun umuman e'tibor bermang. Nima qilasizlar? Unaqa viruslarni o'ylab. Gapirsa, gapirsa o'tib ketadi. Itlar vakillaydi ketadi-da. Mana bittasi akasi Amerikada shaqillatib yuribdi, misol uchun. Aldab suldab akasi, mashinani urdim, pul yuboring, o'qiling, pul qiling. O'zi institutni tamomlab keldi, hali ham sarson yuribdi. Qayerga ishga kirishni ham bilmaydi, nima qilishni ham bilmaydi. To'g'risida harakat qilinglar, harakat. Akangiz Amerikadami, o'zingiz Amerikadami, farqi yo'q. O'zingizning maqsadingiz bo'lsa bo'ldi, u akangiz Amerikaga siz uchun borgani yo'q, yoki dadangiz siz uchun borgani yo'q, onangiz siz uchun borgani yo'q Amerikada. Harakat qiling, o'zingizga o'zingiz. Juda yengil bo'ladi odam o'zi hammasiga o'zi harakat qilib, o'zi erishsa agar mana shundoq yashaysizlar. 2 kunlik dunyo, tavakkal qiling, qo'rqmanglar hech narsadan. Kirmadingizmi institutga, navbarot xursand bo'ling. Navbarot demak ishingiz zo'r bo'ladi sizni degani. Allohim demak sizni institutga kirgizmadimi? Demak siz maqsadli insonsiz. Institutga kirganlarni maqsadli deb o'ylamayman. Yana bilmayman. O'zimning fikrim bu. O'zimning fikrim. Xullas like tugmasini bosinglar. 30 minut boshdan oyoq kim ko'rgan bo'lsa albatta like tugmasini bosib qoldirsa, rahmat sizlar bilan Shahriyor Davronov. Yana motivatsiya bo'lsin desangiz albatta video qilamiz.